Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ishimizni bitirib topshirdik. Biza hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani Navoiy Ofi degan joydamiz. Shaffof ko'chasi 2-uyda Tohir akani uyindamiz, xudo xohlasa. Bu uydagi ishlarimizni 2 kun oldin boshlab edik. Bugun 3-kun, 2,5-3 kunda bitirib topshirdik, xudo xohlasa. Kotellarimizni boyoq tarafına qo'ydik. 100% самотек sistemada ishlab turibdi do'stlar. Uyimizda remont ishlari ketib turibdi. Uyimizda общий 120 штук batareya ketdi. Jami 32lik turbadan 30 metr, 25likdan 55 metr, 20lik 20 metr, 100lik 5 metr. Kotel, krannik, nasos, meta-chuda mavjlarni o'zlarimiz bilan kelib, yoqib, qizdirib, bitirib, podkulch etib topshirdik. Bu uyimizda общий 8 yera batareya qo'yildi. 10 tochka bo'ldi do'stlar. Bu yine birinchi batareyamiz. 5'e 3,5 spalnisi, ibaq devolam, inshoq devolam ochiq ekan. Bu yerimize 15'li qo'yib berdik. 25'dan tortdik podacha bratkasini. Patologlarni ahamiyat berasizlar. Akkuratniy plastikdan bo'libdi, lekin oboydan bo'lib chiroyli bo'lib turibdi, akkuratniy bo'lib. Mana yoqqani uchun tushirib o'tib ketdim. Bu birinchi batareyamiz. Hamma joyda ishimizni ko'rsatibmiz, nechuk qizg'anini yo uyni egasini gaplatmayapmiz. Kommentariyada yozibdilar, uyni egasini ham gaplating, nechuk qizg'anini, nechuk o'tganini aytsin o'zi ham deb. Endi do'stlar, 10 joydan bir joy gaplamasak tortinadilar gaplashish uchun. Shuning uchun toza yo'lga qo'ydik. Endi ishimiz sifatini ko'rsatadigan bo'lsak, hamma batareyamizni graduslarini o'lchab ko'rsatamiz sizlarga nechuk qizib turganini. Bu yine kotelımızdan 10 metr uzaklıktaki batareyamiz. 62 gradus gösterdi dostlar. Bellerimden turba gipte büktük. Hem yere rezvan yolu burası kraniklerimizi koyup verdik. Bu birinchi batareyamiz. Dalanda 2 yere koyup verdik. Dalanam 11 metre 3,5 metr yer. Bir 15'li, biri 2 15'li. Bu yoqi baland pol ekan, ishurlar ham iloji boricha poldan eldan o'tirgan ma'qul. Pol etmagan yurtdoshlarimiz bo'lsa, shunday qo'parish holatlari bo'ladi do'stlar. Bu yoqi baland pol ekan, polni ish turbalarni polni endi xaladan aytib planlashtirib o'tirib berdik. Pol esa quvran shu 2 mushtaq turbalar ko'rinib qoladi. Bu yana ikkinchi batareyamiz. Kotelimizdan 6 metr uzoqlikda. Bularni yine yarım ilik qo'yibmiz kotelga yaqin bo'lganligi uchun. Yine bu batareyamiz ham 62 gradus qizib turibdi. Bu ikkinchi batareyamiz. Bu yine üçüncü batareyamiz. Bu ham koteldan 11 metr uzoqlikda do'stlar. 63 gradus ko'rsatdi. Kunlarimizni bitdik, rezvalarni yondik, hech qanday quroq stek bo'lmadi do'stlar. Uchinchi batareyamiz edi bu. Bu yine to'rtinchi batareyamiz. Va kotelimizdan 11, 6, 7, 17 metr uzoqlikda do'stlar. Yerimiz yine 60 gradus, 59 gradus ko'rsatib turibdi. Koteldan uzoqlashganligi sababli 2 gradus, 3 gradus o'ynaydi. Keyin kommentariyada yana savollar bo'libdi. Nima uchun alyumin batareya qo'yasizlar? Cho'yin bo'lsa bo'ladimi? Bizada avvaldan chiqqan batareyalar boshqa ishlatib bo'ladimi deb. Endi ishlatsa bo'ladi, ishlataverasizlar do'stlar, lekin cho'yin batareyani 8 shtuki 12 litr suv oladi do'stlar. Bu batareyani 10 shtuki 3 litr suv oladi. Bir joyi yo'q deganda hozir 100 shtuk ketadigan taqdirda ham shu batareya 30 litr suv oladi. Cho'yin batareyani 80 shtuki 120 litr suv oladi. Bu ko'mir otopleniya deganda eng birinchi do'stlar suvni kamaytirish. Birinchi o'rinda. Suvni kamaytirish. Shulardan ham e'tibor berasizlar. Bu endi 4-batareyamiz. Keyin panelni qo'ysak bo'ladimi, biometal qo'ysak bo'ladimi degan savollar ham bo'ladi. Biometal ham bo'ladi. Lekin panelni tavsiya etamiz. Nima uchun desa, bu batareya nasos sistemaga moslashgan. Nasos sistema bo'lsa zo'r qizdiradi, unga kejak batareya yo'q. Lekin samotyok sistemada yarmigacha issiq tushadidan, yarmidan past sovuq qolaveradi. Nima uchun desa, uning teshikari kichkina trubkaning bo'lganligi uchun suv pastga tushib, obratkadan kotelga borincha u sovuq qoladi. Balani ichi prямой. Ko'rishlaringiz mumkin. Shu ponni shunday kattalikda bo'ladi. Biometal bundan sal kichkina bo'ladi. Bu yana 5-batareyamiz. Bu batareyamiz koteldan 14 metr uzoqlikda do'stlar. 60 gradus yana. Boshidagi batareyalar 62-63 gradus edi. Bular yana 59-60 почти. Ishimizni sifatini shunday ko'rsatib turibmiz do'stlar. Uyni egalari gaplashni ko'pisi gaplaydi, ko'pisi gaplamaydi. Shuning uchun so'ramiz ham, to'g'ri shunday tushiramiz. Уже qurilish sohasini, отопление sohasini tushungan odamlar bo'lsa, ish bilan ishni qarag'andan biladi do'stlar. Bu endi 6-batareyamiz. Bu yeri zal ekan. 7ga 3,5. Oxirgi tochkamiz bu yeri. Endi podacha keldi. Batareya qo'yildi, obratga tushib ketdi. Inshorimiz, ishxonamiz bir batareya bitdi, lekin rezvon yonib bitganligimiz sababli 2 stik urildi. 2 yer pishirildi do'stlar. Tepada bir yer, bu yerda 2 yer. Bukimlarimiz. Kamroq stik uriladi. Uyning egasini moddiy tomondan, bizlara vaqt tomondan ancha qulay, ekonom bo'ladi do'stlar. Endi oxirgi tochkamiz shu. Koteldan 18 metr uzoqlikda, 60 gradus yana. Samotyok sistema bo'lib turibdi bu. Umuman nasos hech vach qo'shilmadi. Shuning uchun boshida kotelni ko'rsatib o'tib ketdim sizlarga. Bu yana уже kotel yoq tarafdagi batareyalar hammasi. Bu yoqda 4 batareya bor, o'sha tarafda, bu yoqda yana 4 batareya bor. Bu 7-batareyamiz. Bu yerimizda mana shu yerni pishirdik. Pastda bir rezo pishirdik. Bo'lgan boqimizni ham shu yerdan chiqarib yubordik. Bu yerdan kotelimizdan 5 metr, 6 metr uzoqlikda batareyamiz. 51 gradus, 56 yana. Mana kranliklarni tim ko'p yil ko'pmazina почти yarmidan ham ko'p. Shuni hisobina 3 gradus, 5 gradus o'ynatibdi. 2-3 gradus degan hech narsa emas, bilasizlar, shuncha ob'yom bor yerda. Tem bo'ldi, samotyok sistemada aylanib turibdi. Bu endi oxirgi 8-batareyamiz do'stlar, bonisi. Bonisida shu koridorunda ham hech yerda batareya yo'q. Razvalkada ham yo'q hech yerda do'stlar. Ko'rib bonini o'zina shuning uchun 10ni qo'ydik. Agar bu yoqda bon taqdirda men 10dan kam qo'yishni tavsiya etamiz. Nima uchun desa, bonining ichi yotadigan yerga qaraganda issiq bo'lishi kerak. Yotadigan yerda 18 gradus bo'lsa bo'ldi, odam so'qishmaydi. Lekin bonida tanaga suv degandan keyin harorat yo'q deganda 25 gradus bo'lsa odam so'qishmaydi. Shuning uchun 8dan 10dan kam qo'ymagan ma'qul. Kattaroq bo'lsa 15 ham qo'yaverasiz. Mabodo qizib ketsa sovutish muammo emas do'stlar. Aynan ochasizlar kranni, yarim ilasizlar, ponni ilib tashlasizlar, hech qilib sovutish muammo emas. Lekin qizmay qolsa muammo. Ertaga usta chaqir, yana dobavka et, yo registr bo'lsa olib boshqa batareya qo'y, xullas muammo bo'ladi. Yozni kuni bo'lsa gap yo'q, qishni kuni Suvni to'k, sol, halak bo'lib yurishdi. Shuning uchun 1,5 so'm demin iloji boricha alyumin batareyalardan qo'yib, shunday qilib qo'yib yuborganlaringiz ma'qul. O'zi hozir ko'p yerda umuman registr cho'yin batareya qo'yilmay turibdi. Gazlashgan hududlardan bu limit bo'lganligi uchun уже hamma почти bir 70% odamlar zamonaviy batareyalarga o'tib turibdi. Bu yerimizga 10 volt qo'ydik. Bu yerda aynan bir стик urildi shu bo'lgan. Bundan shuni обраткasini ulash uchun urdik. Kafellarimiz to'shilishini. Devorlar hisoblari. Patologimiz plastik. Akkuratni etib turbani o'zini razmerida to'shib taqlab berdik. Bu yana kotelimizdan 1 metr uzoqda do'stlar. Shuni yaqinda kotel bor уже. 61 gradus. Почти oxirgi batareyamiz ham 60 gradus edi. Birinchi batareyamiz ham 60 gradus. Shuning uchun videolarimda ko'p aytganman, kotelga yaqin yerdagi kranniklar shunday yarim ilinib tursa, hamma yer bir xil qizadi do'stlar. Bu uyimizga общий 29 million so'm pul chiqdi. Kelib o'lchaganda 30-31 atrofi chiqadi deb ketvadik. Bir oy oldin ish buyuradilar. Endi bugun 3 o'rta keldi. Xudo xolasa bu ishimizni ham bitirib topshirdik. Bu uyimiz ham yana 2 kitobli, ichida 14 turbasi bor. 3,5 listdan tayyorlangan kotelimizni akka ustanovka etib berdik. 8 bat, 7, 8 batareyagacha do'stlar shu kotelimizdan qo'yamiz. Agar ko'paysa 4 kitobli kotelimizdan, bundan ham ko'paysa 12, 10, 12 batareya bo'lsa 4 kitobli qo'yamiz. Bundan kattalashsa yana kattalashib ketaveradi kotelimiz ham. Gradusimiz ham 73 gradus ko'rsatib turibdi. 76 gradus ko'rsatib turibdi kotelning o'zi. Ikkisi почти teng ishlab turibdi do'stlar. Hech qanday ventilyator, nasoslar qo'shilmadi. Hech qanday ishlab bo'lmadi. O'zi samotyok shu yerdan havo so'rib yonib turibdi do'stlar. Ezbislarimizni ham gizdik. Shiferni ham iloji boricha o'zini razmerida to'shishga harakat etdik. Nasoslarimizni qo'ydik. Xalasa samotyok sistema, xalasa nasos sistema etib taqillatib ama ishlataveradilar. Nasos sistemani o'zini ishlatish tartibi bor do'stlar. Hozir bu yerda ikkinchi skorsda turibdi. Shu skorsi normalniy. 1 oz, 3 ko'p. 1da qo'ysangiz oxirgi batareyalar aylanmay qoladi. 3da qo'ysangizlar yaqindagi batareyalarni ko'p aylantirib tashlaydi. Ikkinchi skors normalniy. I nasosni ishlatgan taqdirda shu krannikimiz shunday etib ilinadi. Shunda obratkadan tortib kotel uradi. Agar ochiqqa kelsa, suv shuni o'zida ko'p aylanib yotadi do'stlar. 70% aylanib yotadi. Keyin mabodo nasos bo'ldi, kerakmi nima degan taqdirda nasos to'xtagandan keyin shu krannik обязательно ochilishi kerak. Agar ochilmasa, kotel shaqirdatib qaynatib yotadi. Nasosning ichini do'shiklari kichkina bo'ladi, уже kotelga yetib berolmaydi suv. Kotel qizdirib itarajak, lekin pastdan yetib kelmaydi. Agar 32lik qo'ysangizlar ham do'shiklari shunday bo'ladi, foydasi yo'q. Undan ulug'si bo'lsa, уже dim katta bo'lib ketadi. Agar qo'shgan taqdirda kotel qizdirib usib ketmaydi, quruq sovuq suvni aylantirib yotaveradi. Shuning uchun o'rtacha normalniy nasoslardan qo'yiladi. Kotellarimiz ham ventilyator datchiklarini o'rnatdik. Alohida mehr berib, shu pishirgan yerlarimiz ham o'zini kraskasidan sepib qo'shtirib yubordik do'stlar. Shu pishirgan yerlarimiz ham taxladik. Keyin nechik trubalar ishlatasizlar, qalinligini aytib o'ting degan. Yana trubalarimiz, do'stlar, 2 5 стенка lik, qalinligi 25ligimiz ham shu. 20ligimiz lekin 2 3 стенка bo'ladi, do'stlar. Полный штанги циркуль ni beramiz qo'llaringizda. Bu yerda ko'rib, solishtirib, o'lchab olaverasizlar. Keyin котёл ni, do'stlar, uyni egasi planlashtirgan vaqti "Ishoq, musha oryoq tarafda qo'yib bering" devadi. Keyin "Yo'q, usta, отопления laringizga oxirgi точка laringizga uzoq bo'lib ketadi" deb aytib tushuntirib tushundi. O'zi uning uchun usta yo boshqa narsa bo'lishi shart emasda. Inshootda qo'yilsa ketdi. Bir круг oryoqqa boradi, 12 metr. Ya oxirida ko'rsatgan zalim спальный si 4 metrdan 8, уже 20 bo'ldi. Bu yaqinda dalani 24, bu yoq oxirgi спальный sini 28 metr bo'lib ketaradi, do'stlar. Котёл ni planlashtirganda ana shu metrlarni qarab planlashtiringlar. Qo'yjaq yeringizni planlashtiringlar. Keyin biza videoda aytib o'tgan shunday yerlar bo'lsa, shularni o'lchab, котёл turadigan yerdan oxirgi batareyangizni o'lchasangiz o'zi gap chiqadi hammasi, do'stlar. Shuning uchun ko'mir отопление qachon zo'r ishlaydi? Котёл turgan yerdan oxirgi batareya 18-20 metr bo'lsa, ko'pi. Ko'p shunday bo'lsa, zo'r ishlaydi ana. Уже suv borib qaytib keladi shunda. Issiq suv ketib, хотя бы yilumchi suv qaytib keladi. Agar undan ko'p bo'lib ketsa, ko'proq vaqtda qaytib keladi, ko'proq ko'mir ketadi, ana shunday vaziyatlar bo'ladi. Masalan, hozir котёл ni shu yerda qo'yganimiz uchun oxirgi batareyasi 11-16 metr uzoqlikda bo'ldi. Oxirgi batareyasi. Уже обратка dan ham issiq qaytib keldi. Endi котёл ilimchi suvni qizdirib boshlaydi. Shu yerlarni e'tibor beringlar. Постоянный sovuq suvni qizdiravermaydi. Ilimchi suvni yana qizdiradi. Shunda gradus 70, 80, 90 ham chiqaveradi. Sovuq suvni qizdiraversa, chiqmaydi. Shuning uchun котёл ni o'zi nera qo'yilishi alohida mavzuda bu. Xohlagan yere qo'yilavermaydi. Birinchi o'rinda, do'stlar, suv aylanish sistemasini mos yere qo'yish kerak. Endi to'g'ri, вид ham qarash kerak, chiroyli kelishli yerda qo'yish kerak, lekin ko'mir отопление da variant kamroq gaz отопление ga qaraganda. Gaz отопление da qo'yaverasiz xohlagan yeringizda. Qizdiraveradi. Nechun desa, gaz bir xil yonib turadi, yetirib beradi uni chassadan. Ko'mirda unday emas, bir jonlanadi, bir pasayadi, bir yo'qolib qoladi. Shuning uchun iloji boricha o'rtaroqqa qo'yib, hamma batareyani birinchi o'rinda qizdirish, ikkinchi o'rinda вид, uchinchi o'rinda эконом, do'stlar. Shu o'rinlarni e'tibor bering. Hozir 25, 30, 40 milliongacha boradi отопление. Shuncha pul chiqarib, ertaga qizmasa, shundan yomoni yo'q. Уже sizniki qizmasa, qo'shninizniki, qarindosh tug'anlaringiz ham fikri o'zgarib boshladi. "Ey, ko'mir отопление bo'lmaydi ekan. Ana 12 qizmadi, 12 qizmadi." O'zi ko'p yerda ayrim ustalar tarafidan xato o'tilinganini, cho'yin material qo'yib, suvni ko'paytirib tashlaganligi sababli nera nechik котёл qo'yishni bilmaganligi, котёл ni kuchini inobatga olib, suvni объем ni inobatga olmaganligi uchun ko'pchilik odamlarda ko'mir отопление ga ko'p ko'mir ketadi ekan, bo'lmaydi ekan, ko'p vaqtda qizadi ekan degan o'y fikrlar paydo bo'lib turibdi. Hammasidan emas. Hammasidan emas. Shu yerlarni aytib o'ting, ustalar, kommentariyani portlatib tashlamanglar. Ayrim deb gaplashib turibdi. Уже hamma biladi uni. Hamma bir xil ishlamaydi, bir xil ishini javob bermaydi. Shuning uchun tanlovda adashmang. Biz yaradamiz, lekin iloji boricha shuncha pul chiqarganga yarasha нормальный vajlardan нормальный ustaga o'tkaztirganingiz ma'qul. Agar 100 million so'mlik material olsangizlar ham, zo'rini olsangizlar ham bir tiyin, do'stlar. Установка o'rnatish нормальный bo'lmasa. Shuning uchun qistamin. Hozir учёт imiz ko'p desak, ko'pisi qo'yaveradi, ko'pisi kutaman deydi. Bu yilni ichida bir 5 yere buzib o'tirib berdik o'tgan yil o'tgan отопление lar. Bu o'zlarimizni maqtash emas, chunki ko'rinib turgan narsada. Shuning uchun rostini aytdim. O'zinglar ko'mirimizni холостой o'zini bodina yonishi, do'stlar. Qopqoqlari beklar, ventilyator datchiklar qo'shilmadi. Gradusimiz Ishimizda 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib, taxlab uzatib beramiz. Xizmatlarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a, Beruniy, To'rtko'l tumanlarida xizmat ko'rsatamiz. Xorazm viloyatini Hazorasp, Karvakgacha boramiz. Xudo xohlasa bizning keyingi ishimiz ham Karvakda bo'ladi. Karvakla aloqaga chiqaverasizlar. 2-3 odam aytib qo'yib, iloji boricha telefon urib bog'laninglar. WhatsApp'im toza nomerga ko'chirib edim, shuning uchun hamma nomerlar o'chib ketdi, aloqasiyalar ham. Ko'rib kuzatib boraverasizlar, layklarni bosib, kommentariy yozib. YouTube'dan bizlarga pul tushmaydi do'stlar, shuning uchun iloji boricha qo'llab-quvvatlab, komment yozib, layk bosib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Videoni ko'mir otopleniya o'tirish istagida yuborib yurganlarga yuborib qo'yasizlar. Videomiz manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Yetirgan vaqtlaringizdan rozi bo'lasizlar. Otopleniya o'tirish istagida yurganlar uchun kerakli ma'lumotlarni aytdim deb o'ylayman. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.